Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Mana men Sultanovni Fahriddin degan ukamizdan 28 ming dollarga oldim. O'sha 28 ming dollarni men Fahriddinga 4 oy oldim, berdim. Fahriddinga ishonsa bo'ladi. Mana 4 oydan keyin kelib, Sultanovni menga o'rnatib berdi. Rahmat Fahriddinga. Rahmat, baraka topsin Fahriddin. Men ishonaman Fahriddinga. Sizlar ham ishoninglar. Mana savol. Mana endi sekin-sekin ishlayapmiz mana. Mana endi foyda ko'ryapman. Rahmat bo'lsin Fahriddin. Hozirgi stanogimiz mana ishlash jarayoni. Aka, rozimisiz stanogingizdan? Ya Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, yaxshi. Neç pulga tushdi aka bu stanok sizga? 22 mingga tushdi. Rozi misiz? Alloh rozi bo'lsin, yaxshi. Sizlar ham rozimisiz, gruppadagilar salom hammaga.